Assalomu alaykum qizlarjonlar, qalaysizlar? Sabi muslimga kanalimga xush kelibsiz. Qizlarjonlar, men videoda pichirlab gapirishim ma'nosi bu video ASMR deb ataladi. Pichirlab gapirish kerak. Qonun qoidasi shunaqa. Qizlarjonlar, sizlarga videolarim yoqotganidan xursandman. Birimnilarga, ikki qatlarga ko'rish tavsiya qilmayman. Ishtahasi yo'llarga tavsiya qilaman. Ochapatlarga farqi yo'q. Qizlarjonlar, bugun Ochapat Sabi Ochapat podpischiklari bilan birgalikda shu narsalarni yeb baham ko'radi. Agar sizlarga videolarim yoqotgan bo'lsa, obuna bo'linglar. Podpisatsiya qilinglar, qo'ng'iroqchani bosinglar va komment yozinglar. Xursand bo'laman. Qizlarjonlar, bugun mana shu narsalarni bu yerda pomidor, shprot, kolbasa, mayonez va piyoz bor. Shuni lettusni ichiga aralashtirib salat qilaman. Hozir aralashtirib olamiz. Bismillahirrahmanirrahim. Başlaymiz. Bismillahirrahmanirrahim. Chop deyib ko'rsatiladi deylar. Mana chop deyib ko'rsatdim. Thank you.
Asparagus. Ingilizcesi. Sparja Rusçası. Sariyada qovurganman, chesnok solganman, keyin dimlaganman. Juda ham zo'r, mazali. Yeb ko'ringlar sizlar ham. Kelinglar. Sí, la.